Washington'dan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda 2015-yilda biz Richmond shahridagi o'zbeklar bilan tanishdik. Vatandoshlar davrasida Virginiya shtati. Yurtdoshlarini ish bilan ta'minlayotgan tadbirkorlar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. 2015-yildagi so'nggi dasturimizni vatandoshlarga bag'ishlamoqchimiz. Amerika ovozi hisobichi bugun bu jamiyatda o'zini o'zbek yoki o'zbekistonlik deb tanishtiradiganlar chorak millionga yaqinlashgan. Kamida Nyu-York va Nyu-Jersida eng katta jamoa yashaydi. Shuningdek, Ohio, Florida, Illinois, Kaliforniya, Texas, Tennessee singari shtatlarda ham vatandoshlar anchagina. Yakunlanayotgan yilda biz Virginiya shtatida ancha vaqt o'tkazdik. Shu bois bugungi ko'rsatuvimizda sizga Richmond o'zbeklar haqida hikoya qilamiz. Richmond shahrida oilalarning o'rtacha yillik daromadi 60 ming dollar atrofida. Uylarning o'rtacha narxi esa 300 ming dollar. Ko'pchilik ko'chmas mulkini kreditga oladi, ipoteka yo'li bilan. 15-30 yil davomida qarzni foizi bilan to'lab berasiz. Sizga uy yoki mulkingizga xaridor topib bergan mutaxassisga umumiy narxning 3-4 foizini to'laysiz. Bu ularning ish haqi. Dilbar Beyad bu sohani egallash uchun maxsus kurslarga borgan. Imtihon topshirib, litsenziya olgan. Har bir shtat alohida ruxsatnoma talab qiladi. Dilbar Beyad asosan o'zi yashaydigan hududda faoliyat yuritadi. Hayot bu yerda oson emas, dedi suhbatdoshimiz. Tinim yo'q. Doimiy mehnatdasiz. Har bir daqiqa g'animat. Aniq reja asosida ishlamasangiz, maqsadga erishish qiyin. Raqobat kuchli. Ko'chmas mulk sotasiz, ko'chmas mulk agentsiz. O'zbekcha aytadigan bo'lsak, dallolsiz. Dallol. Bu ishni boshlaganimga 1,5 yildan oshdi. Juda qiziqarli deb bildim. Va uning ustiga har bir boshqa kasb singari, agar ma'lum bir kasbni oxirigacha juda mukammal egallashni xohlasangiz, yana unda chegara bo'lmas ekan. Organ haligi protsess davomida nafaqat ko'chmas mulkka tegishli, balki bank, yuridik protseslar, qator boshqa ma'lumotlarni ham o'rganishga muvaffaq bo'layapman. Juda qiziqarli. Ayniqsa mijozlar bilan ishlash, har bir klientni, mijozni o'ziga qarab muomala qilish. O'zi tegi asosiy bazasi o'sha hamma joyda qanaqa bo'lsa, O'zbekistonda ham qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunday deb o'ylayman. Amerikaga 2005-yil iyunda o'g'lim men ham, aziz men ham keldik. Birinchi yil davomida albatta joylashish, sekin yangi madaniyat, yangi mamlakat, hammasini o'rganishga ancha vaqt ketdi. O'zbekistonda tarjimonlik qilganman.
از گنا وقت تشکیلر وزیر لگیدش لگم من جهان اخبار دکنت لگیده. اولم یاشه کیچکی نلگی چون من تن لشم کریگید یا که اوزم گه کاریر قلمان اوزم چون برنرسه یا که اولم بو من شخصی تن لوم میده. Endi hamma sharoitda har xil, xohishi har xil, albatta o'zingizdan kelib chiqqan holda tanlaysiz. Yo men o'zim xohlagan holda o'g'limni o'qishi, tarbiyasi qop ketmasligi uchun o'zimni ikki tarafi ham baravar olib bora olishimga ko'zim yetmagan. Chunki bir narsani boshlagandan keyin xohlayman 100 darajada 100% da o'zimni bag'ishlashimni xohlardim. I mana Xudoga shukr Oğlum uje institutga kirib, maktabni 2 yil oldin bitqazib, hozir institutda 3-chi kursda. Niyatimga yetib, ko'nglim juda to'q, endi o'zimga bag'ishlay olaman deb o'ylayman. O'shani hisobiga bo'lsa kerak, yangi karyeraga 10 yil ketdi. To'g'ri inyazni bitqizganman, ingliz tilida aloqasi bor ishda ishlagan bo'lganimga qaramasdan, bu yerga kelganimda xayolimda hamma xitoycha gapirgandek bo'lgan. Butunlay boshqa edi. Kelgan vaqtimda bir haftadan keyin turmush o'rtog'imga o'sha ruscha kanallar bor ekan, o'shani qo'shib bering deganimda, "Yo'" deganlarida juda xafa bo'lganman. Bir kun yig'laganman, qizg'anchoq qo'ya bermadilar deb. O'shanda majbur bo'lganman inglizcha televizor hamma narsa inglizcha ko'rishga, inglizcha kino, inglizcha yangiliklar ko'rishga. Mana shu meni shaxsiy o'qituvchimam, tutorimam, darsimam Mana shu televizor bo'lgan, ingliz tilida muloqot. Menimcha, bilasizmi, ijaraga turish va o'z uyiga ega bo'lishni ham ikkalasini ham o'ziga yarasha plus minuslari bor. Ijaraga turishda albatta kamroq javobgarlik. O'z uyingizda yillar davomida o'sha ijaraga to'lagan to'lovlaringiz o'zingiz uchun qolaversa, bolalaringiz uchun bir investitsiya bo'lib qoladi. Ko'rsatuvimiz davomida Dilbar Beyadning faizli xonadoniga yana qaytamiz. Bugungi hayotni ijtimoiy tarmoqlarsiz tasavvur qilish qiyin, ayniqsa agar qo'lingizdagi telefon internetga ulangan bo'lsa va tezlik joyida bo'lsa. YouTube'dagi kanalimizda bizning ko'rsatuvlarni istagan paytingizda tomosha qilishingiz mumkin. Facebook'damiz, Twitter'damiz, Odnoklassniki va VKontakte'dan ham bizni topishingiz mumkin. Amerikada yashashni orzu qiladiganlar juda ko'p. Lekin bu jamiyatda ham qiyinchiliklar yetarli. Ular haqida bilish uchun vatandoshlar bilan gaplashsangiz bas. Ular sabr, qanoat va mehnatga urg'u berishadi. Dilbar Beyadning xonadonidamiz. Bu ayol Richmond shahrida ko'chmas mulk sotish bilan birga vatandoshlarni birlashtirishga, shu hududda yashovchi o'zbeklar orasida ahillikni ta'minlashga harakat qilib kelayotgan insonlardan. Shu atrofda 30-40 o'zbekistonlik bor. Aksariyati yosh oilalar. Bolalar hali kichkina, asosiy e'tibor ularda. Ayol va erkak birdek mashaqqatlar bilan yuzlashadi. Yaxshi ish diplom talab qiladi. AQShda olingan diplomning o'rni boshqa. Vatandagi ta'lim albatta bu yerda ham qadrli. Ammo bu jamiyatning o'z talab va qoidalari bor. Bu borada esa Bafurji vatandoshlarning o'zlaridan tinglasak. Richmonddagi o'zbek kollektivimiz bilan juda ham faxrlanaman. Bu yerdagi o'zbeklar juda ham bir-birimizga inoq. Birorta yig'ilish bo'lganda, yordam yoki maslahat, bir qo'llab-quvvatlash bo'lganda juda tezda qisqa vaqt ichida javob beramiz bir-birimizga. Qo'limizdan kelgancha harakat, yo'l-yo'riq ko'rsatish, ayniqsa yangi birorta o'zbek oila kelsa, o'sha qolgan 30 20 ta o'zbek bir to'lasi o'sha oilani har xil masalalarni yechishda yordam berishadi. 2009-yil kelganman, turmushga chiqqanman. Xo'jayinimlar O'zbekistondan. Birinchi kelganimda Indianaga kelganmiz. U yerda bir necha oy yashab, keyin til o'rganishga Nyu-Yorkka ko'chganmiz. Til o'rganib o'tdi.
Keyin farzandli bo'lganimizdan keyin Kolumbusga ko'chishga qaror qildik. Qaynonamlar bilan yashab o'tdi. Keyin xo'jayinimlar o'qishlari deb Richmondga ko'chishga qaror qildik. Bular sababchi bo'lib. Hozir ikkita farzandimiz bor. Men ishlayapman. Shaxsiy maktabda fransuz tilidan dars beraman. Amerikada tahsil olishga ulgurganim yo'q, lekin bundan oldin Fransiyada tahsil olganman. O'sha diplomim bu yoqqa o'tdi. Ayniqsa fransuz tilida bo'lgani uchun bu yerga qabul qilishdi. O'shanga oson bo'ldi, deb o'ylayman. O'zbekistonda ham men o'zi jahon tillarini bitirganman, fransuz tili bo'yicha tarjimonlik. Hammasi, hamma diplomlarimni ko'rib ishga olishdi. Keliboq ish topish juda qiyin masala. Bu tarafdan ham aytganimdek, Richmondtikilarni omadi chopgan deb o'ylayman. Chunki juda ko'pchilik, menimcha deyarli hammasi kichik biznes bilan shug'ullanishadi. Xullas, hozirgi kungacha menimcha o'zimizga kelgan o'zbeklar o'zimizni o'zbek ish beruvchilardan ortmaydi. Ayniqsa boshlanishiga. Endi hammaga har doim ish bilan ta'minot deb maqtana olmasam ham, har holda ancha-muncha haligi bir boshida bir 2-3 oylik o'tish vaqtida juda katta yordamimiz kelgandi. Ayniqsa qo'lidan hunari kelgan vatandoshlarimizga ish topishda yordamimiz ko'proq tegadi. Albatta vaqt talab qiladi. Bir qancha vaqt ichida hal etganimdek bir-birimizga ma'lumotlardan yordam berib, yo'l-yo'riqlar, oddiy bir anketa to'lg'izish deysizmi? Richmondda 2006-yildan beri shu yerdaman. O'sha student bo'lib kelib qolib ketdik. Birinchi avval ishladik, viza qildik, keyin mana o'zimizni xususiy shirkatga egamiz. Şu tosh mahsulotlarini qayta ishlab, shu uylarga o'rnatamiz. O'zim aslida o'zbekistonlikman, Surxondaryoda Toshkentda o'qiganman, bakalavr xalqaro iqtisodiy munosabatlar bo'yicha Islom universitetini tugatganman. Ota-bobomizdan qolgan maqol bor, daraxt bir joyda o'sadi deb. Shuning uchun bir joyda turganimiz uchun ham shu shirkatlarga ega bo'lib, shunaqa bizneslar qilib yuribmiz. Shu asosiysi shu bir joyda o'sish, bir joyda tajriba orttirish. Albatta buning orqasida mehnat turadi. Kelib birdaniga hamma narsaga erishish juda ham qiyin. Shaxsan shu mehnat qilish kerak. Shu menimcha qayerda biz sababi kelib qolganimiz, masalan O'zbekistonda bo'lsak ham shu narsaga erishgan bo'lardik deb o'ylayman. Chunki hamma narsaning orqasida mehnat, bilim, tajriba turadi. Faridunbek bu kishi 6-chi sinfga, 6-chi gradega boryaptilar, xudo xolasa bu yil endi. Men nazarimda farzandlar uchun boshida biroz til masalasi qiyinchilik bo'ldi, lekin bular juda tez o'zlashtirishdi. Ayniqsa Faridunbek g'ata 1 yil ichida bemalol bir 6 oy bo'lmadi, bolalarning ichiga qo'shilib ketdi. Boshida ozgina muammo bor edi til masalasida. Hozir umuman muammo yo'q deyarli. O'sha inglizcha kinolar, o'sha uyda o'zbekcha. Men ham shu Bahriddinga o'xshab 2006-yillarda kelganman. Deyarli bir vaqtda kelganmiz. Bu yoqqa kelishki sabab shu student sifatida kelganmiz biz ham. Keyin u bu ishlarda ishlab yurdik boshida, keyin hozir oila qurib, sekin o'zi student sifatida o'qishni boshladim. Buxgalteriya sohasida o'qiyapman. Shahar bizni Richmondning yaxshi tomoni, boshqa shaharlarga nisbatan bu yerda hayot juda sokinroq. O'qish tugatsam, ish topish juda ham oson bo'ladi. Hozirda tam har xil ishlar ishlab, o'qishimni ham to'lab, tam hammasini qilib yuribman. Bu ham qissa bo'ladigan narsa. Qiyosi yo'q uning mehri bir daryo. O'xshasa o'ziga, o'xshaydi o'zbek. Boshqa millatlarni bilmadim ammo, dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Xayri Muhammad afg'onistonlik o'zbeklardan. Chovush taxallusi ostida ijod qiladi. Tinglayotganingiz uning ovozi. Amerikaga kelganiga hali ko'p bo'lmabdi, lekin hayotidan mamnun. O'zi, rafiqasi va ikki qizi astalik bilan yangi hayotga o'rganmoqda. Bu yerda mana ishlayapmiz, yashayapmiz, hayotdan mamnun. Faqat vatandan uzoq qayg'uligi bor, albatta. Chunki bizning boshqa hamma oilamiz u tomonda. O'tmishda biz mamlakatlar orasida chegara bo'lmagan. Butun o'zbeklar birga yashagan. Chunki bizlarning madaniyatimiz, kulturimiz, o'tmishimiz, tilimiz hammasi bir bo'lgan. Tariximiz, adabiyotimiz,
şairlerimiz, hepsi, hepsi bizge tekişli. Bir zamandan sonra çekereler ortaya geldi. Ki Afganistan Uzbekleri bu tamamda kaldı. Uzbekistan Uzbekleri bu tamamda, uşa arada bir ayrılık gelip kaldı, hangi şeyler. Uşa'ya karamazdan, yine, ben onda bir fark görmedim. Ben mesela Uzbekistan'da yaşadım hangi şeyler. Ama oradaki urf adetler, kültürler, mardum, tilimiz, mehr muhabbat ki Uzbeklerde ve bizde de aynı uşa şekilde. Timur Singer sport ve o'qishga berilgan yoshlar ona tili esdan chiqayotganidan afsusda. Lekin vatan yuragimizda deydi ular. Ko'pchiligimiz men nazarimda o'zining ishini topib ketadi. Faqat bu yerda endi ko'pchilik kelganlar asosan haligi o'qish, har xil ishlar bilan yoki green card bilan kelgan. Lekin Amerikada bitta muhim narsa hamma o'zining ishi bilan band. Birinchi navbat o'zining tirikchiligi bilan band bo'ladi. Amerikada aynan o'zining mutaxassisligini sohasini topib olish kerak. Onun için elbette yana azroq prekvalifikatsiya qilish kerak bo'ladi. Til masalasida, o'sha mutaxassislik masalasida, boshqa masalalar. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, bu yerda o'zbeklar kelganda katta bir muammo bu o'sha madaniy nuqtai nazardan go'yoki ko'pchilik yo'qolib qoladi, o'zini yo'qotib qo'yadi bu yerda. Endi o'sha madaniy, o'sha ma'naviy degan narsalarimiz biz uchun qimmatli narsa. Bu bizde dinimiz bilan, tariximiz bilan, an'anamiz bilan bog'liq narsa. Lekin bizde qiziqligimiz ham dünyada mana shu narsa bilan qiziq. Bizde o'zbek deganda yoki o'rta osiyolik deganda shu jihatdan bizga qiziqadi. Bu qanaqa odamlar, qanaqa madaniyati. Men shu narsani ko'ryapman, bu yerda madaniyat markaz bir ishlash kerak. Agar bizde madaniyat markazlari ishlasa, misol o'zimizdan haligi ko'rgazmalar bo'lsa, har xil madaniyatni targ'ib qiladigan holatlar bo'lsa, bizni o'zimizni faxrlanadigan jihatlarimiz ko'p. Chunki Amerikada aynan misol ko'p holatda oilalar hali oilaviy masalalarda muammolarga uchrab qoladi, juda ko'p holatda. Chunki bolalar amerikancha hayotga kirib ketadi, shu bilan ular deyarli o'zining keyingi pokoleniyalari yoki o'zining oldingisi bilan qiziqmay qoladi. Men birdan bir maslahatim muloqot bo'lsin, kommunikatsiya bo'lsin, shu hali madaniyat markazlar bo'lsin. O'zimizni Toshkentda choyxona oshlaridan. Unta bo'lsa o'rni boshqa uning uchun. O'g'lim otashimdan yaralgan uchqun. Qizim parilardan chehrasi gulgun. Qoshlari qalam deb yashaydi o'zbek. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Bugun biz Richmonddamiz, Virginiya shtati poytaxtida. 210 mingga yaqin odam yashaydi shaharda, lekin uning atrofidagi tumanlarni ham hisobga olsak, 1 milliondan oshiq odamning tirikchiligi Richmond bilan bog'liq. Xalqaro hayot, Amerika, Markaziy Osiyo, O'zbekiston, Qirg'iziston va qo'shni mamlakatlardagi vaziyat. Bu borada kundalik ravishda radio eshitirishlarimizda hikoya qilib boramiz. Bizni tinglashning eng oson yo'li bu internet orqali saytimizga kiring yoki telefoningizga mobil dasturimizni yuklab oling. Telejurnalimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda o'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Virginiya shtatining Richmond shahrida o'zbeklar ko'paygan. Vatandoshlar bir-biriga tayanch. Yangi jamiyatning o'z talablari bor. Har yerda mehnat qilish kerak. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakatda oyoqqa turish oson emas. Sabr, qanoat va qattiq mehnat talab qiladi. O'zini rostlab olgan emigrantlar vatandoshlarga yordam berishga harakat qiladi. Kichik bizneslar ochib, ularni ish bilan ta'minlaydi. Jahongir Green Card yutib, 2006-yilda oilasi bilan Amerikaga keldi. Muhojiratning mushkuloti Florida shtatidagi davrga to'g'ri keldi. Bu yerda yashirish hojati yo'q. Nima deydi?
diştava yuvdu o restoranda. Smenlab ishladi, bitta ikkita smenda ishladi. Qanaqa desam bo'ladi. Ertalab gasinsada ishladi, mentis bo'lib, o'sha atrofini siprib yuramiz, tozalab yuramiz. Turistlar o'sha sochuv pochuvini qoldirib ketsa, o'sha sochuv pochuvlarini olib kelib, gasinsaga qaytarib topshiramiz. Ingliz tilini bilmagani pand berdi. Bir ishda ko'p turib qolmadi. Muhimi tushkunlikka tushmadi, og'ir mehnatdan qochmadi. Bir yarım yıl kemada boyoqchi bo'lib ishladi. İş to'g'risini aytsam juda og'ir edi. Soat 6 da iş boshlanardi ertalab. Soat 9 da break berardi. Endi kema bilan dam oladiganning orasiga pishqon yugurib kelardingiz. Kelish o'sha kelish o'ziga bir 5-6-7 minut vaqtingiz ketardi. Kelib shunda o'tirardingiz. İlacı bo'lsa sal bu narsa ish qilib qoningizni to'g'izib olish harakat qilarmidingiz yoki nafasingizni rostlab olarmidingiz. Yana tam abratni yana shu go'nchalardi, yana yugurib keturardingiz ishga. 15 minut orada break bo'lardi. Tak как бы dam. И 12 da lunch deydi, obed. Yarim soat. Jahongir ishda lat yeb sog'lig'i tufayli ketishga majbur bo'ldi. Ammo kemada olgan bilimlari uni hozirgi biznesga yetakladi. Florida shtatidagi 2 yillik hayotlaridan so'ng Jahongir va uning oilasi biznes ochish maqsadida Virginia shtatining poytaxti Richmond shahriga borishga qaror qildi. Jahongir Richmond shahrida bir necha do'sti bilan qurilish kompaniyasini ochishga qaror qiladi. Amerika'da firma açtığında insan varsa yok. Onu mesela yapıştığında mı insan varsa yok. Lekin onu yurguz varış, yani bu başka mesele. Firma açışı $10 getirdi. Şimdi county'ye varız, firmayızı namını yetez, kanaka firma açmakçısız. İyi oldu, $10 toluyuz. İyi iyiliği ki, uşu firmanı uşaptırganız gibi pul toluyuz. No, u pul toluyuz, sizi daromadingizdan kelib çıkadı. Biroq yigitlar turli sabablarga ko'ra birin-ketin firmadan chiqib, Jahongir va rafiqasi Gulnora ishni yurg'izishga harakat qiladi. Kontraktlarini tuzib berishim mumkin. Nima deydi bu? Buxgalteriya taraflarini ko'rib chiqishim mumkin. Har qanaqa ishga qo'llanadigan payta schedule deydi. Bular schedule'larini razrabotka qilib berishim mumkin. Keyin loyihani asosiy problemasini chiqarishim mumkin. Kompaniya kichik mehmonxonalarni ta'mirlash bilan shug'ullanadi. Jahongirning aytishicha, bu ishda raqobat kuchli. Mijozlar ish sifatiga jiddiy e'tibor beradi. Xo'sh, mana bu uje bolalar bitirib bo'lgan, uje bitgan xonalarimiz, uje remont qilingan, uje lakdan bo'yalgan hammasi tayyor uje bitgan xonalar. Bolalarda kafelar, yangi karpit qo'yilgan hamma yo'g'i. Furnichurlar almashtirilgan. Xullas, mana shu tayyor xona. Bizlar bolalarimizning mehnati. Kompaniyada asosan o'zbeklar ham ishlaydi. Muhojirotning boshida qiyinchiliklarga duch kelgan Jahongir ularning mushkulini oson qilishga harakat qiladi. Mana shu barierlar, mana shu qiyinchiliklar bo'lmasligi uchun o'zbeklarni men harakat qilaman-ku o'zimizni o'zbeklarni yig'ishga. O'zimizni o'zbek hamma xatosiz odam bo'lmaydi, hamma ular ham xato qiladi, ko'p xato qiladi, o'rganish qiyin bo'ladi. Qiyin stroyki ish oson emas. O'shanga hali go'xom emas-u, azgina ursuv ham, talasuv ham, baqir chaqir qilsuv ham, keyingi imkoniyatlar beraveramiz o'zbeklarga. Shunda bu shu ishni yo'qotib qo'ymadi o'zbek, boshqa ish qidirib yurish kerak emas unga. Shunda bizani kompaniyada ishlab, gullab, bola chaqasini boqib yursin. Bahrom Agzamov qurilishda oldin ishlamagan. Bir yilda ko'p narsalarni o'rgandi. Teng quri bo'lsa-da, Jahongirni ustoz deb biladi. Amerika Qo'shma Shtatlari kelganimizda shu Jahongir do'stimiz endi hozir o'zi do'st desak ham bo'ladi. Aslida olib qarasangiz bizga ustoz deb bo'lib qoldi. Chunki Amerika mana shu Virginiyani Richmond shahrida shu qurilish bo'yicha faoliyat ko'rsatayotganini eshitib, endi kelib, qo'lida ishlashni boshladik. Erinmasdan shu hamma narsalarni ko'rsatdi. Shu qana qilib kraska qilish kerak, qana qilib shu shpaklovka qilish kerak, qana qilib shu shitrak degan narsalarni qoqish kerak, nima qilish kerak, shu erinmasdan Jahongir sabr-toqat bilan o'rgatdi.
Ko'pchilik O'zbekistondan kelgan odamlar ham Jahongirni oldindan eshitib, bilib kelishadi. Shularga shu Jahongir bergan qurilishdagi o'zini bilimlarini shu bolalarga ko'rsatib, men ham shu qanaqa qilish kerak, nima qilish kerak. Hozirgi kunda mana xudoga shukr 3-4 ta mehmonxonalarda Richmondda ta'mirdan chiqarib egalariga topshirdik. Mana hozirgi kunda yana bir mehmonxonani ta'mirini olib boryapmiz. Timur Ishmuhammedov oldin turizm sohasida ishlagan. Конечно же, хотелось бы поблагодарить Jahongira, что дал возможность. Bu kasbni egallashda Jahongir menga shunday imkoniyat berganiga minnatdorman. Erkak kishi uchun yangi hunar o'rganish hech qachon kech emas. Bu ham qiziqarli ish. Asta-sekin o'rganyapman. Ishim chakki chiqmayapti deb o'ylayman. Возможности сейчас я постигаю новые азы. Слава богу, получается, всё хорошо. Shirkat shuningdek eski xaroba uylarni qayta qurib, ta'mirlash bilan ham shug'ullanadi. Shu uy shu ahvolda edi. Keyin mana biz bu uyni mana bu holatga ko'rinishga keltiramiz. Nu bu hali oxirigacha bitirganimiz yo'q, bu qurilish hali ketyapti. Mana landscaping qilishimiz kerak, ko'chasini ozgina nidadelkalar qolgan. Mana shunda uyni juda eski ahvolda olib, hamma narsasini buzib va boshqatdan shuna hammasini yangi qo'yishga bizda 4-4.5 oy vaqt ketadi. Jahongir Amerikada yana 2 farzand ko'rdi. Biznes yuritish bilan bir qatorda Gulnora bolalar tarbiyasini ham mahkam tutdi. Katta yoshli qariyalarimiz yo'q, maslahat beradigan odamlarimiz yo'q. O'zimiz ham bular tarbiyalab, o'zimizni ham tarbiyalab yuribmiz. Avvalan bor. Chunki o'zimiz ham tarbiyasiz qolib ketdi bo'ldi. Onalarimizni, buvilarimizni juda qo'msaymiz. Shuni qanaqadir bir-birini qo'llab-quvvatlab, bir-biriga maslahat bergani uchunmi ularni bolalar qanaqadir o'zbekcha, sharqona tarbiyalanib qolgan. Biz endi bir-birimizni tarbiyalab yuribmiz deydi. Nima qilamiz? Talabchan rahbar bo'lishiga qaramay, ishdan tashqarida Jahongir xushchaqchaq, qo'li ochiq, mehmon do'st inson. Uyidan mehmon arimaydi. Я очень часто привожу его в пример. Говорю: "Ребята, смотрите". Jahongirni o'z farzandlarimga doim namuna qilib ko'rsataman. Amerikaga hech vaqt xosiz kelib ko'tarildi. Eng muhimi imkoniyat bor bu yerda. Agar xohish bo'lsa, qattiq harakat qilsangiz, doim maqsadingizga erishasiz. Qolgani esa taqdirdan. Если вы захотите, если вы будете стараться, то всегда получите. Ну, а все остальное, конечно, судьба. Вот, знаете, мне что понравилось? Jahongirning aytishicha ham mehnatdan qochmaydigan odamlargina Amerikada yuksak cho'qqilarga chiqishi mumkin. Odil Rozaliyev, Richmond shahridan Amerika ovozi televideniyasi uchun. Yangi yil kalendarini olishni xohlaysizmi? Amerika ovozi o'z muxlislariga 2016-yil taqvimini tarqatmoqda. Uni olish uchun elektron manzilimizga o'z adresingizni yuboring. Kimi 15-yildagi so'nggi dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. Siz bilan endi yangi yilda ko'rishamiz. Eslatib o'taman, so'nggi yangiliklar, kunning dolzarb masalalarini biz saytimiz amerikaovozi.com shuningdek kundalik radio eshitirishlarimizda yoritib boramiz. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga ham kirib turing. Amerika ovozi deb qidiring. 2016-yilda sizga faqat tinchlik, xotirjamlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Washingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.